Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun biz video syomkalarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida yana o'sha Farruhbek ukamizni xonadonlaridamiz. Bugun Farruhbek ukamizda ikki dona zot yo'nalishiga qo'chqorlar bor ekan. Shularni birin-ketin ma'lumotini berib o'tamiz. Xudo xohlasa videoni oxirigacha ko'rib, like bosib turasizlar akalar. Bo'lmasa biz videolarimizni boshladik. Bugun haftaning payshanba kuni 20 mart 2025 yil akalar. Bu video akalar YouTube'ga 21 kuni joylanadi va juma kuni. Farruhbek, hormang. Assalomu alaykum, Elmurod aka. Yaxshimi? Yaxshi kelib? Ha, rahmat. Assalomu alaykum, obunachilar. Qo'y o'zi ikki dona chiqadi, haqiqiy zot yo'nalishiga chiqadi. Dollardan? Jonivorlar zo'rlardan keyin. Gap yo'q. Farruhbek, buni yosh oyligi qanaqa endi? Tushunmadim. Yosh oyligi. Yosh oyligi endi ikki tishga chiqyapti jonivor. Ikkisiga chiqyapti. Tishini Qani? chiqaryapti. Mana. Ay, Mana akalar, endi ikki tishga o'tyapti. Akalar, mana o'zi tulaydigan variantdan ekan mana. O'zi tushlaridan sekin Jonivorlar tushlari ham tulayapti. o'ta keng. Gap yo'q. Haqiqiy yuzlari ham shu oq yuzligidan ekan akalar. Quloqlari ham butun shekilli. Quloqlari butun. Gap yo'q. Mana akalar, dumbalari ham tik dumba. Yorma dumbadan. Ko'rishlar mumkin. Bo'ylari nechaga beramiz endi, Farruhbek, bularni? Bular 90 dan baland chiqadi, 90 ga olishaveradi. 90 ga olinaveradi. 90 ga olishaveradi. Gap yashang. Dastlabki qayergacha qilib beryapmiz endi? Dastlabkisini Buxorogacha qilib beramiz. Buxorogacha ketyapti. Buxorogacha qilib beramiz. Gap yo'q. Akalar, mana dastlabkida muammo yo'q. Xudo xohlasa Buxorogacha qilib yetkazib berishyapti. Nechi pul deymiz endi buni? Buni bo'ladiganini aytib ketaveramiz. Videoni ko'p cho'zmaymiz. Bo'ladigan qaytinchi tortishmaydan qilib Buxorogacha olsa 8,5 ga yetkazib beramiz. 8,5 millionga. 8,5 million. Vodiyga yaqin o'rtaga bo'lsa, xayri bor. Bo'lsa, ozmas xayriga o'tib beramiz. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, telefon aloqa chiqarasizlar. Endi keyingilarini bir. Akalar, mana keyingisiga o'shani sherigi. Jonivor. Bitta yurgan ikkovi. Ikkalasi ham bir yurgan mana akalar, dumbalari, oyoq kiyimlari, xolos cho'tga ekan jonivor. Bo'yi buniki 90 dan oshiq, 95 chiqib qoladi. 90 dan Buni oshiq. ham 90 ga olishaveradi. 90 ga olinaveradi. Bu ham yoshi bir xilmi? Yoshi mana buni ham endi chiqaryapti ekan, yangilar. Qani? Endi Endi chiqaryapti. chiqyapti ekan bu. Ha. Gap yo'q. Haqiqiy qo'ydi suluvlardan ekan. Jonivorlar o'ta chiroyli, haqiqiy zoti boridan. Yebichilar Qo'shib, birinchi qo'shishda hali qo'shilmagan qo'ygan qo'y. qo'shilmagan hali. Qo'shib, bolasini olaman degan odamga zakon aytaveradi. Gap yo'q. Yebichlari zo'r edi xolos. Ishlari zo'r, bir hafta kafolati bor. Yashang. Bunisi nechi pul deymiz endi? Bunisini ham 8,5 ga qilib beramiz. 8,5 millionga ham ketaveradi. Bunisini ham 8,5 qilib beramiz. Ikkalasini olsa chirilib qo'yib berasiz, jup olsa. Ikkovini olishsa kelishtirib pulni o'tib beramiz. Dastlabki Buxorogacha qilib beramiz, бесплатно. Telefon qilishaveradi. Akalar, telefon aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa kelishib berishadi. Hech kim aytgan narsa sotmagan. Ha, Telefon qilgan odamni ishi bitadi, akalar. Telefon qilgan odamni ishini bitirib beramiz. Gap yo'q.